Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Halkımızda bu arada ciddi bir hatalık var. O hem bolsa adatta taharat, yıl çıkış bilen taharatı büzülgen adamını yine taharathaneye kırıp o baldırları bilen koşup arka aldığını yüp çıkışlık adatı var. Bundan saklanış gerek. Cüdem ihtiyat buluş gerek. Bu yok. Dinimiz bunu buyurmuyor. Buna kadar meşakkat yok dinde. Yıl çıkkandı orqa oldin avratlarni yuvish bid'at deb alohida ixtiyorda keltirilgan. Biroq o'sha yil chiqib qoldi, toratxonaga kirib yuvsa bid'at amalni qilgan bo'ladi. Buni ixtiyorda alohida bayon qilgan. Bu bid'at amal hisoblanadi. Endi xo'p yil chiqdi nima qiladi? Toratni davom ettirib ketaveradi. Faqat bet qo'lini yuvadi, oyog'ini yuvadi, boshiga mas tortadi, bo'ldi, torati komil bo'laveradi. Yoki badanini biror joydan yo yiring yo qon chiqish bilan torati buzildi. Bu odam ham toratxonaga kirib orqa oldi avratini yuvib chiqishligi vojib emas. Ehtiyot bo'lish kerak. Din yengillik, osonlik din bu. Ana shu qiyinchilikni o'ziga paydo qilib olganligidan odamlar shamollagan, qiynalgan, o'sha toratini usha olmaydigan bo'lib qolgan. Alloh taolo asrasin bu holatdan. Din osonlik, bunga amal qilish kerak. Shuni ko'pchilik bilmaganligidan gohida birovga aytib bersak, voy, din shunaqa. Ha, din shunaqa. Ad-dinu yusrun deganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Din osonlik. Qulaylik. Yassiru va la tu'assiru. Dinni oson qilib ko'rsataylik, ya'ni osonligini ko'rsataylik. O'zi osonda. O'zimizga o'zimiz qiyin qilib olishdan Rasululloh alayhi salatu vasallam qaytarganlar. Mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Vallohu ta'ala a'lam bis-savob.